5 millionga olinibdi mana shu qo'chqorimiz. Surxondaryo. Surxondaryoniki ekan, akalar. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. 5 million bo'libdi. 15,5 million bo'libdi, akalar, novvosimiz. 15,5 million. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari va obunachilari. Bugungi kunimiz xayrli, barakatli bo'lsin hammamizga. Mana bugun biz Qo'qon chorva mol qo'y bozoriga yana tashrif buyurdik, akalar. Hafta kuniga chorshanba, 11 mart 2026 yil. Bugungi syomkalarimizni mana shu bozordan, qo'y bozorini syomkasini qo'ldan kelgancha yoritishga harakat qilamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sizlardan bittadan laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishni iltimos qilamiz, akalar, kanalimiz rivoji uchun. Qani bo'lmasam ketdik. Shular ko'rinmayapti deb. Nechi bo'ldi, aka, balalar? Ko'rinmayapti deb turib. Savdosi nechi bo'ldi, aka? 9 million 600 ga sotilmadi. Qaysinisi? Mana bolasi. Bunisi. Bolasi qo'chqor ekan, akalar, 9 million 600 ga berilmabdi. Nechinchi balasi bu? Ikkinchisi, ikkinchisi. Ikkinchi balasi ekan, akalar. Unisichi? Bunisini 14 million 800 qildi. Egiz. Egizchimi bu? Bitta qo'chqor, bitta sog'liq. Bunisi 14 million 800 ga bermabdilar, akalar. Bitta qo'chqor, bitta sovliq ekan balasi, egizchi ekan. Nechinchi balalari bular? Bular ham ikkinchi balalari ekan, akalar. Yeb ichish sog'lig'i joyida, aka. Nomer qoldiringlar, aka. Ishqibozlarga nomer qoldirib qo'yaylik. 91lik. 150. 150. 16. 16 10, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'shganga berasa, aka, xudo xolasa, qo'shganga berib yuboraman deyaptilar akam. Mana, akalar. Bunisi yakka 906 dan 906 ga bermabdilar, bunisini 14 millionga bermabdilar egizchini. Ballari ham o'ta go'zal ekan, mashalloh. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Ishlar bo'lyaptimi? Rahmat, aka. Nima bo'ldi, aka, savdosi bularni? 13 million. 13 million. Bunisi? Ikkovi, bola. Ikki. Ikkovi 13 millionga bermadingiz. Ikkovi. Nechi pul qo'shsa beramiz, aka? Kelishamiz, aka, murosa, aka. Qo'shdan sotamiz. 13 millionga lekin bermadi. Nechinchi ballari? Bu ikkinchisi, aka, to'rtinchisi. Oqtiki ikkinchisi ekan. Ko'rib, uchinchisi. Uchinchimi, to'rtinchi? Qo'shqocha deyapsiz ballarni? Akalar, ikkalasi 13 millionga bermabdilar. 6,5 milliondan. Mana. Qo'shganga beraman deyapti. Nomer qoldirib qo'yaylik, aka. Aka, buni kelib so'rab turibdi hozir. Sotilib ketib qolsa. Boshqa yo'qmi? Yo'q, aya, biz mol bozorida yuramiz. Ya, har zamonda qo'yib sotamiz. Sotaveraman deyapti, nomer qoldirmayman deyaptilar, akalar. Nima o'ta go'zal ekan ballari. Nechta bo'ldi, aka? 11 million qilyapti, xo'jang. 11 million. Sovliq, qo'chqor ballar. Sog'liq qo'chqor. Aralash ekan, ha? Bitta sovliq, bitta qo'chqor. 11. Nechinchi balasi? Ikkinchisi. Ikkinchi ballar ekan, akalar. 13 millionga bermayaptilar ekan. 10 qo'shib turdi. Aka, nima qildik buni? Nechi pul qo'shsa beramiz? Ozgina yursa beramiz ham, aka, qo'yam sifatda, aka. Ustiga ozgina qo'shilsa beraman deyaptilar, akalar. Shakarat svet. Ikkinchi ballar deyapsizmi buni? Ha, ikkinchi ballar. Ha. Ikkinchi ballar. Qaysi kanal bu? Ahrorjon o'z. Ahrorjon o'z. Ha, nomer qoldiraylik. Mayli, 91lik. 91lik. 145. 145. 36 55. 36 55, akalar. Dastlabki ham qilib beraveramiz, labo bor. Dastlabki oddiy bo'ylab qilib beraverasiz. Ha. Pulini kelsak bo'ldi, aka. Bepul qilib bermaysizmi dastlabkani? Dastlabki pulini kelishamiz, uni Ha. baraka qilsak avval beraveramiz. Bo'ldi, akalar, qo'ydi gaplashilsa bo'ldi ekan. Dastlabkani kelishilar ekan, akalar. Akalar, mana enabala so'raganlarga bir qo'ra enabalarimiz kelib qolibdi, akalar, mana. Qo'lni hammasi katta-katta, uzun-uzun qo'ylar ekan, akalar, mana. Yeb ishlar sog'lig'iga bir hafta 10 kun garantiya deyaptilar. Ballari ham katta-katta bo'lib qolibdi. Aka, nechtasi qo'chqor, nechtasi sog'liq bulardi? Oltita qo'chqor, uchta sovliq. Oltitasi qo'chqor ekan, ballarini uchtasi sovliq ekan, akalar. Nechi puldan deyapmiz, aka, narxini? 8,5 milliondan ena balasi. Akalar, savdasichi, savdo bo'ldimi? 7,5 dan bermadim. 7,5 dan hammasini bir joyga bermadingiz. Bir joyga bermadim. 7,5 milliondan hammasini bir joyga bermabdilar. 19 ta aka bu yerda, shunda nechta? Ballari bilan 19 ta akalar. Hammasini balasi bor ekan. Ballari ham katta katta bo'lib qolibdi akalar. Qo'chqorga ham tanlab qo'yilgan ekanda. Mana. Nechinchi tug'ishlar aka bular? Ikkinchi, uchinchi tug'ish hammasi. Yosh qo'ylar ekan akalar. Ikkinchi, uchinchi tug'ish. Sog'lig'ida muammo yo'q deyaptilar akalar. Xudo xolasa. Mana eng kichkina ballari shular ekan. Bir xilgina aka o'zi qo'y bo'lib qolibdi ballar akalar. Aka, nomer qoldiraylik bunga. 90 628 90 628 11 77 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Доставка si kelishiladi aka. Доставка si vodiy bo'ylab berdik. Vodiy bo'ylab bepul ekan akalar доставка si mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana akalar. 5-6 yana bala olaman deganlar, yana qo'y qilaman deganlar. Mana akalar, uzun uzun. Ballari ham sal kunda qo'y bo'ladigan bo'lib qolibdi lekin aka. Alloh barakasini bersin aka. Nechi pul deyapsiz aka? Kelasi ham so'rim. 12 million. Savdasichi? 10 million 200 o'ta ber deyapti aka. 10 million 200. 10 million 200 kam bo'lyapti. Ha, 9 million 800. 9 million 800 ga bermayaptilar ekan aka. 12 million kam bor deyapti. Nechinchi ballari bular? Ikkinchisi. Ikkinchi ballari ekan akalar. Mana ikkalasi ham sog'liqchi ekan. Etini uncha yo'qotmabdi lekin qo'y. Sizlar bilan tushuntirib qo'yyaptimi? 91lik 202 202 22 20. 22 21 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Bermadingizmi? Qo'chqori kattarog'imi? Qaysi nechi pul bo'ldi aka? Buni egizchi emas a bular a? Yegizchi. Egizchi mana ballarimi? Nechinchi ballari? Uchinchi. Uchinchi ballari. Nechi pul bo'lyapti savdosi aka? Aka, bu ikkisi nechi pul bo'lsa beramiz? Nechi pul mo'ljal? Mo'ljalga kim yetibdi? Odam. Ha, bahosini ayting bo'lmasam. Bahosi undan kami bor. 10 dan kami bor. 77 ga bermadingiz. 7 million 700 ga berilmabdi, 10 milliondan kami bor deyapti. Nechinchi ballari bular? Uchinchi ballari ekan akalar. Mana. Bittasi qo'chqor, bittasi sovliq ekan akalar ballari. 7 million 700 ga bermabdilar, 10 milliondan kam bor deyaptilar. O'shaning uchun o'sha narxda beraman dedim sizga. Bo'lmasam men o'sha narxda bermasdim bu yoshligida. O'sha kichkina narx ham bo'lgan. Nechi pul so'rayapsiz aka? Nechi pul so'rayapsiz? U ikkoviga 77 beryapman aka. Ikkoviga 77. Bu ham bo'g'ozmi? Uni nimasi bor? Tanasi. Ikkita saqasi bor. Buni ham ena bala ekan akalar. Balasi qo'chqor ekan. Qo'chqor balasi o'zidan katta ekan akalar mana. 7 million 700 ga bermayaptilar. Bitta bir-birimizga Qo'shgan, televizorda ko'rinib turaylik. qo'shganga beraman deyaptilar aka. Azaki, azaki. Nomer qoldiraylik ularga. 90lik 90lik 150 66 150 66 10 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar egizchiga. Unisi endi savdo bo'lyapti ekan. Hozir 7 million 700 ga bermayaptilar. Qo'shsa beraman deyaptilar. Nechi puldan yana balalar? Assalomu alaykum. Aka. Buni oqi qaysinisi balasi? Buni balasimi? Nechi pul shu? 6 million. 6 million kam. Nechinchi balasi u? Uchinchi bolasi. Ikkinchi, uchinchi. Qo'chqorchami, sovliqchami? Sovliqcha. Uchinchi balasi ekan akalar. Nechi pul qildi savdosi? 53 qo'ydi. 5 million. 53 qo'yadi. 5 million 300 ga bermabdilar akalar. Ana. So'liqcha ekan balasi. Bularchi? Bu 2.12 bor aka, 5.5 dan kami ham. 2.12. Nechinchi ballari? To'rtinchi bolasi. To'rtinchi, onasi ham shunaqa. To'rtinchi. To'rtinchi ballari. Sog'liq bular ham yo'q, ikkovi ham. Uchalasini ham balasi so'liq ekan akalar. 5,5 milliondan o'tib beraman deyapsizmi? 5,5 milliondan o'tib berar ekanlar uni qorani. Mana buni ham akalar. Yeb ichishi sog'lig'i joyida aka. Nomer qoldiraylik. So'liq aka, 91lik, 91lik 153, 153 92 91. 92 91 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Bor aka. Yana bormi uyda? Yana bor ekan akalar agar. Ina bola bo'g'oz qanaqasi kerak bo'lsa chiqishaveradi. Ena bola bo'g'ozlar bo'lsa, Qo'chqorlar ham bor, qo'chqorlar. Boqmoq qo'chqorlar ham bormi? Akalar, qo'ralarda qo'y serob aka aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa kelishib. Ko'rib tanlabi mumkin. Telegramdan videolarni tashlab berasiz aka, nima qilib? Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Nechi puldan bo'ldi qo'shchaqchalar? 2,5dan bermadim hozir aka. Hammasini? Ha. Nechtasi so'liq, nechtasi qo'chqor? Bitta so'liq qolgan, hammasi qo'chqor aka. Bittasi so'liq ekan, qolgan hammasi qo'chqor ekan akalar mana. 2,5 milliondan bir joyga bermadingizmi? 26dan bera olur deyapti. Hammasi qo'chqor. 100 mingdan qo'shsa ketdi aka. Nomer qoldiraylik. 91 91lik 687 687 58 18. 58 18 akalar. Ularni berdi aka 2,5 milliondan. Adiylarga. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar, 2 million 600 dan bo'lsa beraman deyapti. Akalar, qo'chqor 5 million 350 ga olinibdi mana. 5 million 350 ming so'm bo'libdi akalar. Olganga ham sotganga ham Alloh barakasini bersin. Akalar, mana hammasi bir joyga 3 million 325 mingdan baraka bo'libdi mana. Quyug'i, suyug'i. 1 2 3 4 5 6 15 tacha bor akalar. Bir joyga. Bo'ylari 70 плюс минус atrofida. Вес lari ham 50 kilo, 55 kilo, 45 kiloliklari ham bor ekan ichida. 3 million 350 dan, 3 million 325 mingdan bo'libdi akalar. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. Mana qo'ylar. Hammasi bir joyga baraka bo'libdi akalar. Bor, 7 millionga sotdim. Buni 3 million so'rayapti. Buni Ha, qo'chqormi, so'liqmi? So'liq. So'liqcha ekan. Bunisini Enasini 7 millionga sotibdilar akalar. O'zini 3 millionga bermayaptilar. Mana qulog'i mana. Liniyasi bor mana. Liniyasi bor ekan aka. Bunisi-chi? Ha, bunisini 3,5 ham so'ramayapti. Naqd bu. Necha oylik bo'g'oz? Ko'raylik bu. Yaqin ekan a? Mana yelinini ham ko'rsating mana. Mana akalar. O, Yaqin ekan. sovichi degan ham ichaveradi. 4 oylik bo'g'oz ekan akalar. Necha pulga beramiz aka jazmaniga? Qaysini? O'shani 4 millionga beraveramiz. 4 millionga berib yuboramiz. A? Nechta tuqqan bu? 3 ta tuqqan mana. 3 ta tuqqan ekan. Nomer qoldirib qo'yaylik. 91lik 91lik 145 145 28 85. 28 85 akalar. Enangni degan. 4 millionga berib yuboraman deyaptilar. 4 oylik bo'g'oz qo'ydi akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Yana bormi sheriklari? Serob, tez serob. Tay serob ekan akalar, uyda bor ekan. Bunisini 3 millionga bermabdilar qo'zichog'ini. Aloqaga chiqaverasizlar. Buni 4ga berib yuboramiz mana. Buni Aqlli nima liniyasi bor qo'zi. ko'r bo'lsa buni ham berib yuboraman deyaptilar. Liniyasi bor deyaptilar akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Qaysini beraman deyapsiz aka? Buni bo'g'oz. Bitta bo'g'oz Nechi pulga? 53. 5 55 bering deyapti. 5 million 300 ga bermayaptilar. 5,5 million bo'lsa beraman deyaptilar. Mana shu bo'g'ozda akalar. Bo'g'oz aka. Nechinchisiga bo'g'oz bu? Qanaqa uni? Shuni ko'rganmiz. To'rtta tishi. To'rtta tishi. To'rtta ekan tishi. Inavalalarni nechi pul qilib beramiz, aka? Ballari ham qo'yib bo'pti, aka, umi, katta katta bo'lib. 11 milliondan qilib beramiz deyaptilar, akalar, inavalalarni. Qirg'iz bular. Qirg'izdan o'tgan a bular, a? Hammasi. Qirg'izdan o'tgan ekan. Mana, akalar. Yotib olib ham yemaman deyapti mana. O'zi bo'yi yetib qolgan, ham yemayapti, akalar. Hammasi qo'chqor. To'rtta. Qo'chqor a hammasi. To'ralasi ham ballari qo'chqor ekan, akalar. Savdosi bo'ldimi, savdosi? 30 million shtasi. Uchtasi 10 milliondan bermadingiz. 11 dan bo'lsa beramiz, aka. 10 milliondan berilmabdi, akalar. 11 milliondan bo'lsa beraveramiz deyaptilar. Nomer qoldirib qo'yaylik, shundaki. Bermaysizmi bo'g'ozni? 90 556 07 77. 90 556 07 77, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Qo'rada turibdi, aka, zotlaridan, a. Zot qo'chqor so'raganlarga, zot ena bola so'raganlarga qirg'izdan olib o'tadilar akam o'zlari. Xudo Liniyasi xohlasa. bor, liniyaligi bor. Liniyasi borlardan Javobgasi bor. xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Liniyasi bor qo'ylar kerak bo'lsa, akalar. Akamda yozin qishin bo'ladi, xudo xohlasa, qo'ralarida qo'y. Nechi bo'ldi, aka? Nechi bo'ldi savdosi, aka? 10,5 qilyapti, aka. Uchalasini? Beramiz, ha. Cho'lasini 10,5 millionga bermayaptilar ekan. 3,5 milliondan bo'ladimi? Ha, 3,5. 3,5 milliondan bermayaptilar. 11 bo'lsa beramizmi? 11 bo'lsa berib yuboramiz. Siz keldingiz, berib yuboramiz. 11 million bo'lsa berib yuboraman deyaptilar, akalar, mana. Uchalasini bir joyga. Qosim akam qoladi xolos. Nomer qoldiraylik, aka. 90lik, aka. 90lik 850 850 50 33. 50 33, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Sog'liqlari, yeb ichishlari joyida, aka. Javob. Javob deyaptilar, aka. 11 million bo'lsa uchalasini bir joyga beraveraman deyaptilar. Bir joyga boqsinlar, javobga beramiz. Olindi deb qo'ying. Kim beradi 16 Qaysi olindi? Hali kim beradi? Nechi bo'ldi? Agar yetirib Ikkalasi 8 millionga baraka bo'pti, akalar, ena bola. Balasi qo'chqor. 8 millionga baraka bo'pti. Ikkala mana. Balasi qo'chqorcha ekan. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. Yo'q, men siz yolg'on aytyapsiz demayapman. 1 million. To'g'ri. Shunday o'zim anaqa qilmayman. Ahrorjon uz. Ahrorjon uz. Xayr baraka bo'ladi baribir. O'sha xayr barakasini chiqarib Olib tashlab turib, berdi, sizni tirikchiligingiz uchun beryapti. Hop, munosib. Akam oldilar hali ena balari 8 million. 300 ming so'm bo'lib qo'yib bor, bor. Bor, bor. Buni ham savdo qilyaptilar, egizchini. O'zingiz ko'zingiz oldida. Hop. Yo'q, oldidan otib qo'ydim. Bunisini olasizlarmi dedim. Olavering dedim. Ikkovini olardik. Ayb o'zlarida. Yo'q, endi 100 mingga o'ynayapti. 80 77 dedim. Baq 8 deyishyapti. 7 million 700 ga bermayaptilar. Hop. Ikkala 8 million bo'lsa beraman deyaptilar. Egizchi. Hop, bering. Ey, shuncha odam qarzdor. Shuncha odam. Shuncha odam. Hamma tomoshabin. 8,5 bo'lishi yo 9 bo'lishi demadim. Narsani aytib qo'ydim. Yo'q, o'tmayman. Yo'q, to'xtang, to'xtang. Zo'mga qo'yavering. Qarindosh urug' bas, u Beshariqdan kelgan. 78. Bo'l barakami? Bor baraka. Akalar, egizchimiz 8 millionga baraka bo'ldi mana. Bittasi qo'chqor, bittasi sog'liq balasi. Uchinchi ballar ekan. 8 millionga baraka bo'ldi. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. Uchalasi 14 million 700 ga baraka bo'ldi. Sariqda tashqari, akalar. Uchala qo'chqorimiz 14 million 700 ga. 15 millionga 300 ming kam baraka bo'ldi, akalar. Sariqdan tashqari uchalasi. 47 bo'ldi, 2 10 million bo'ldi. 47. Bu 4 million 700. 100 ming ziyonga bermiş qo'y. 4 million 700 va 5 milliondan bo'ldi. Echki kalami. Akam sotdilar. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin.